Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Mana bugun biz navbatdagi T7260 traktorimizni Buxoro viloyatiga kuzatyapmiz. Assalomu alaykum, hormanglar, akalar. Charchamayapsizlarmi? Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, mana akalarimiz mana traktor olib ketishga kelishdi. Endi o'zinglarni ozgina tanishtirib yuborasizlarda. Ha, biza Buxoro viloyati, Romitan tumani, Qoqishton qishlog'idan Baxtnur Bitum Servis MChJga oldik buni, mikro lizing orqali oldik, bir kunda oldik. Yashang. To'lovda qiynalmadinglarmi, hujjatlarida? Yo'q, qiynalgani yo'q. Hammasi bo'lib, bir kunda Bir kunda olib hal bo'ldi. Ketyapmiz. Yashang, yashang. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, mana ko'ryapsizlar, traktorlarimiz hali ham ishlab chiqarilyapti. T7260imiz bemalolroq. Agar kerak bo'lsa, murojaat qilinglar. Akalar, rahmat, sog' bo'linglar, yaxshi kuninglarga xizmat qilsin, yaxshi yetib olinglar. Yana texnikalar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa, yetkazib beramiz aytgan muddatinglarga. Tashqarida yuklaveramiz.